Qo'shrobod tumanidagi 300 xonadonga Navoiy kon metallurgiya kombinati tomonidan saxovat yordami ko'rsatildi. Qadimdan xalqimiz boshiga tushgan sinovli, mashaqqatli kunlarni o'zining mehr oqibati, saxovati, ma'naviy qadriyatlar bilan yengib o'tgan. Mehr va saxovat ko'rsatish, yordamga muhtoj kishilarga ko'maklashish, og'irni yengil qilish qon-qonimizga singib ketgan ezgu an'analarimizdandir. Hozirgi sinovli kunlarda Qo'shrobod tumani hokimligi, Navoiy kon metallurgiya kombinati hamkorligida saxovat tadbirlari amalga oshirib kelinmoqda. Bugun ham kombinat homiyligida tumandagi ko'makka muhtoj oilalarga oziq-ovqat mahsulotlari berildi. Saxovat ko'mak umumxalq harakati bo'yicha Qo'shrobod tumaniga 300 kishiga mo'ljallangan yordam olib keldi. Bundan 15 tonna un, 3 tonnaga yaqin go'sht, 1,5 tonna moy hamda shunga shu bilan birgalikda unga yarasha mahsulotlarni ham olib kelib ishchilarga tarqatilyapti. Mana shu koronavirus paytida, pandemiya paytida bemorlarimizga fidoilik bilan xizmat qilganlaringiz uchun. Shuningdek, koronavirus infeksiyasining oldini olish va unga qarshi kurashishda jonbozlik ko'rsatib kelayotgan tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi hamda tibbiyot birlashmasi xodimlarining 30 nafariga 14 turdagi mahsulotlar yetkazildi. Tumanimizda xodimlarda 6 ta ishchi guruh tashkil qilganmiz. 6 ta ishchi guruh dezinfeksiya tadbirlari ko'chalarda, aholi orasidagi mahallalarga, davlat tashkilotlariga har kun dezinfeksiya tadbirini olib boryapmiz. 6 ta guruhimiz, har bir guruhda 4 tadan xodimlarimiz berkitilgan. Hozirgi kunda mahallamiz 42 ta mahallani to'liq qamrab olganmiz. O'sha birlamchi muloqotda bo'lgan kontaktlarda uyda xonadonlarni dezinfeksiya tadbirlarini olib borib, tushuntirishlarni olib boryapmiz ularga. O'sha erta aniqlash maqsadida yana 4 ta guruhimiz bor. Mobil guruhlarimiz tashkil qilingan hozirgi kunda epidemiolog vrachlar bor, bakteriolog vrachlar bor. O'sha o'z xonadonlariga erta aniqlab, surishtirib, alohidalab gumon qilinganlarni o'sha birlamchi musbatlarni o'z vaqtida viloyatga yuborishga xuddi o'zimiz xodimlar o'z hissasi qo'shib keladi Qo'shrobod tumani xalqi uchun. Yurtimizning markaziy shaharlaridan tortib eng chekka tumaniyu olis qishloqlarda ham xayrli tadbirlar davom etayotgani quvonarli. Xalqimiz bu sinovli kunlarni birdamlik, jipslik, ahillik va saxovat bilan yengib o'tayotganini lavhamiz qahramonlari tashabbusi misolida ham ko'rish mumkin. Mutabar Nurmuhammedov, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.